Yappon dada. Qizlar, diqqat bilan eshitamiz. Bo'ldi, qizlarga tashlab qo'yamiz. Come on. Jumondikimi? Yana keladi mana 14-yanvar. Hamma kutgan bu sana 14-yanvar. Sovg'a tanlay olmay qizlar o'zlarini qiynashar. O'ylab-o'ylab yigitlarni paypoq bilan suylashar. Sizmi sizdan erkaklarga bo'lgan hurmat ehtirom? Paypoq bozorini kezish qachongachadir davom. Ulgurib qoling, kech bo'lmay 14-yanvar. Zo'r maslahat berar sizga, xohlasangiz Sarvar. Sarvar Parfumdan, Sarvar Parfum. Atir olishni qiling udum. Afsus qilmaysiz aslo bir zum. Sarvar Parfum, bu Sarvar Parfum. Sarvar Parfumdan, Sarvar Parfum. Atir olishni qiling udum. Afsus qilmaysiz aslo bir zum. Sarvar Parfum, bu Sarvar Parfum. Repni mama qaldirog'imi? Eminem kartochkaga avlat o'raman. Necha ukalarga atmir ko'ramiz. Ya ne yaptın? Bana yaptın mı? Men ham bana yaptın.